Dasturimiz davom etadi. Aziz yurtdoshlar, yana bir bor barchangizga Allah kayfiyat tilaymiz va ayni daqiqalarda bizda mehmon bor. Ajoyib inson, samimiy inson, blogger, aktyor Ozod Xurramovni biz taklif etamiz. Ko'rdan joyib qo'yibsizlar. Albatta, assalomu alaykum. Rahmat, assalomu alaykum. Omonsiz, yaxshi keldingizmi? Omon, omonman. Juda ham yaxshi. E'tibor berdingizmi? Hech qaysi mehmon bizga o'tiringlar demaslar. Ular aytdilar, o'tiringlar deb. O'zimizning studiyada o'tiringlar, ruxsat so'rab o'tirdi. Rahmat. Xo'p, Ozodbek, sizni birinchi navbatda tabriklaymiz. Bu yil talaba bo'ldilar. Rahmat. Rahmat, juda ham qiyin ekan. Vay, juda. Hali bundan qiyinlari oldinda. Endi boshlandi. Endi anaqa boshimdan o'tkazyapman-da. Universitetda universitetga topshirmagandim. Ayni bir oilaviy sharoitimdagi muammolarni deb bu yil topshirganim, men o'ylagandim, ha, eplayman deb. Lekin eplash juda qiyin. Vaholanki ingliz tilida. Ayting, nimasi qiyin bo'lyapti talabalikda? Tilda ozgina qiynalyapman, ingliz tilida va kunida 4 para, 5 para dars bo'ladi. Onlayn, ha? Onlayn, hozircha onlayn, xudoga shukur. Noyabrdan offlayn bo'ladi, endi bilmadim nima bo'ladi unda. Unda juda ham charchaysiz. Nima bo'lgan taqdirda ham biz sizga omad yor bo'lsin deymiz. Hech ham taslim bo'lmang, taslim bo'lmang. Boshda shunaqa qiyin bo'ladi, keyin hammasi o'rganib ketasiz. Xudo xolasi. Xudo xolasi. To'g'ri. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Umuman olganda, o'sha hozir yoshlar orasida juda ham ommalashyapsiz. Hattoki o'sha istoriyalaringizni ko'rganimizda butun bir vayinlarni o'z ko'rish shartmas, istoriyani o'zida. Obraz bor-u, nimaydi? Qanaqa? Anaqa fishkamiz bor. Menda yo, unaqa fishka emas. O'zingiz obrazni anaqa qilasizmi? Assalomu alaykum. Ya'ni S, Z harflarida xato gapiraman. O'zi yo, o'zi to'g'ri gapiraman. Prosta videoda insonlarni tabassum uyg'otish uchun. Insonlarni tabassum uchun S ni F, Z ni V deb gapiraman va obunachilarimga qanaqadir o'zimga juda ham yaqin olib, ular ham meni ko'rayotganda qanaqadir yaqin do'stidek ko'rsin deb sizlab gapirmayman. Qanaqadir sen deb murojaat qilaman. Hazillashib, masalan, uydagilarimiz oldin yoshligimizda gapirardik, masalan, nimadir sindirib qo'ysa yoki nimadir bo'lsa, eshitmay qolsangiz nimadir yoki garang yoki tentak degan so'zlar bor-ku, har xil shunaqa so'zlarni ishlatib, hazilomiz. Xalq ichidagi so'zlarni ishlatib, hazilomiz, videolar, storiyalar olib yuraman. Eng asosiysi eng qizig'i bilasizmi nima? Hamma ishdan charchab kelib, hamma ishi bitirib bo'lib, soat 12 1 bo'ladi-ku. Uyquga ketayotgan paytda istoriya qo'yaman deyman. Uxlashmasin deysiz-ku. Uyqusi qochib ketadi odamlarning. Va o'sha yomon izohlarga doimo e'tibor beradilar. Ha. Men kuzatuvchilaringiz orasida borman, kayfiyatim ko'tariladi, lekin to'g'risi sizni o'sha samimiy yuzingizni ko'rganimizda kayfiyatimiz ko'tariladi. Lil Xurram o'qishga kirdi. Ena! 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 O'qishga kirdim, Ena! O'qishga kirdim. Student var endi, Ena! Hurmatli podpiskalar, men o'qishga kirdim, o'qishga. Shashlik bilan oshlar unutiladi endi. Roltim bilan buxan kiyman. Tabriklay, Ena! Endi shu yerda albatta savol tug'iladi. Nega aynan bunday obrazni tanlagansiz? O'sha aytayotganingizdek, siz hozir ta'kidlab o'tdingiz, o'sha Z ni siz tarzida ataylabdan kulgi uyg'otish uchun, lekin o'sha qanaqangida bir ro'molga o'xshatib, quloqlaringiz mana bunday qilib chiqishingiz. Kapshonkani qanaqasi? Doimiy ravishda. Bu obraz qayerdan kelgan? To'g'risini aytsam, aslida mana bu sohaga kirib kelgan. Endi men blogerlikni soha deb bilaman, chunki undan non topyapman. Bilmadim endi kim qanaqa qaraydi, men soha sifatida qarayman. Bu sohaga kirib kelishimdan oldin juda qo'rqqanman. Juda ham sababi o'zimdagi bor talantni, xarakterni, gapirishimni, mimikalarimni, nima desam ekan, odamlar bilan bo'lgan muloqotingizni baribir uyalardim. Chunki kollej paytlarimda, maktab paytlarimda qanaqadir qisiqlikda berkinib o'qiganman. Ya'ni kim? Odamlarga qo'shila olmaganman. Odamlarga qo'shila olmaganman, qo'rqqanman.
sinfdoshlarim oyun o'ynashganda qo'shmagan meni. Doim kamsitilib kelganman. İlk qo'rqishni boshlaganman. Men nima bo'ladi, nima qo'yadi. Keyin o'shanda men uyimdan oyim menga o'sha paytda endi ertalab o'qirdim. U paytda tramvay bo'lardi o'zida. Tramvayga oyim 2000 so'm berardilar. Borish va qaytish abetda uyda qilasan derdilar. O'sha 2000ni yemasdan men pul yig'ib naushnik sotib olardim. Quloqchin olardim. Nima uchun degan savol kelardi. Men ham hammada keladi. Quloqchin nimaga? Piyoda qatnardim chunki piyoda qatnaganda 1 soatlik yo'l edi. Maktabim bilan uyimning masofasi. Quloqchinni eshitib, xayolan o'sha musiqada xuddiki men aktyor sifatida o'zingiz tasavvur qilib ijro etardim. Yo'llarda har xil komediya qiluvlar qilardim. Kerak bo'lsa dramatikki rollarni o'ynab ketardim. Eng oxirida o'zimda katta kuch topib karantin vaqtida bu maktab vaqtim, kollej vaqtimdan keyin 5-6 yilcha men berkinib odamlar bilan kelisha olmay yurganman. 2 yil oldin karantin bo'lganida, 2 yarim yil oldin karantin bo'lganida o'tirib o'yladim. Aslida hayotda bo'lgan maqsadim nima? Nima uchun keldim va nima uchun yashamoqchiman? Odamlar mendan nima olsin, men odamlardan nima olaydigan savolga o'zimga o'zim javob berdim. Javob qanday bo'ldi? Javob hech kimga qarama va oldinga qarab intil. Men hammaga shu narsani aytaman. Yuragingizda, qalbingizda, miyangizda nima keldi, u yaxshi narsami, sizni qo'lingizdan keladimi? Esingizdan chiqazmang. Sizni qo'lingizdan kelishi uchungina sizni xayolingizga o'sha maqsad keladi. Agar sizni qo'lingizdan u narsa kelmasa, xayolingizga u narsa kelmaydi. Masalan, meni xayolimga Ferrari haydash kelmaydi. Chunki hayda olmayman, u juda qimmat mashina. Avtomobil. Meni xayolimga Malibu keladi. Men unga harakat qila olaman. Demak, shu kunlarda sizni bemalol o'sha Malibu'ni ko'rishimiz mumkin. Inshaalloh. Lekin o'sha xayollaringizni o'zgartirib Ferrari'ga ham intiling. Inshaalloh. Albatta, bo'ladi. Bo'ladi, xudo xolasa bo'ladi. Bir narsani alohida ta'kidlash kerak, o'sha Fatim model sifatida ham Ozodbekni ko'rsak bo'ladi. Ko'plab o'sha o'zingizni stillaringizni qanaqadir yaratasiz. Bugun ham mana o'zgacha ko'rinishdasiz. Qayerdan keladi bunaqa g'oyalar? Mana endi tomoshabinlarimiz balkim bu tushunishar, endi hamkasbdoshlarimiz tushunadi bu gapni. Ya'ni menejerlar bor va prodyuserlar bor. Menda prodyuserim va prodyuserim yordamchisi va menejerlarim bor. Ular bilan biz majlislar o'tkazib turib, ya'ni bir oylik, bir yillik va haftalik kontentlar shoular, ya'ni internetda show qilishlar, ya'ni PR deyiladi bu shunaqa narsalar, ya'ni fotosessiyalar, shunga o'xshash narsalarni doim suhbatlashib, ularni ustida ishlaymiz. Modellik sohasiga kirib kelishaman menda juda bir alohida tarixga ega. Oyimdan bekitib, akam opamdan bekitib o'qiganman. Bunga sabab nima bo'lyo? Uydagilar qarshilik qiladi deb o'ylaganmisiz? Oyim qiziqtirganlar meni boshida, ya'ni qarindoshlarim etishgan, akamning ismlari Suhrob etishganki Suhrob degan soqollari, endi akam soqollari bor. Turk bolalariga o'xshaydi. Kiyimlarni kiyib reklama qilsa bo'ladi. Mana Ozod ham bor, Ozod ham bor deb endi mana bu payt kichkina bo'lganman, deb yurganman. Surishtirib topganman. Keyin o'sha modelni agentstvani direktori mandagi ishtiyoqni ko'rganda shart qo'ygan. Ya'ni kim degan sen menga degan menga va fotografga degan yordamchi bo'lasan degan. Ya'ni sumkani olib kelish. Suratga tushishdan tashqari bo'lgan hamma ishlar. Hamma ishni qilishing kerak degan. Ya'ni kim oddiy gap bilan aytganda yugurdak. Men rozi bo'lganman va uydagilarimga aytmaganman, bekinib borganman bu kurslarga. Quloqchinlardan voz kechib, oxirgi paytda uje modellik kursi 3 oy bo'lardi. Bu paytda 1-chi oy o'qib, uje 2-chi oyda meni tekinga o'qitganda endi chunki men unga yordam berardim. Narsalarni ko'tarib yurishga o'tdi bir emas, bir nechta ishchilar edi. O'sha ishchilarning ishini men qilib yurardim. Madara qop ketsa dakka eshitardim.
nun men yeterdim bo'lish kerak bu narsa dedim. İkinchilik, ikkinchi oyda o'sha oyim bergan 2000 so'm pulini yig'ib 15 ming 20 ming so'm qilib shotimga tashardim. In megabayt olardim-da, u paytda Instagramim, Telegramim bo'lmasdi. Oddigina telefoncha faqat Google'ga kirardi. Google'dan mashhurlarni suratga tushishi, ular o'zini qanaqa tutishi, hammasini ko'rib o'rganib chiqardim. Shunaqa qilib o'zim ustimda ishlab sekin bo'lgan. Qarang, hamma narsani to'g'ri yo'naltirsa, to'g'ri yo'nalishdan kelsa qanday ulkan zafarlarga erishish mumkin? Keyin bilasizmi, eng qizig'i buni ko'p intervyularda aytganman, yaxshi ham meni oila a'zolarim menga shunaqa yo'l tutishgan. Ya'ni kim bilasiz, syomkalar kech bo'ladi. O'shanda kech borardim uyga, ya'ni 10, 11larda fotograflarni syomkalarini ko'tarib, pulim qolmagandan pishkom yurib uyimga. Akam urushardilar, so'kardilar, qattiq do'poslagan paytlari bo'lgan. Lekin anaqa qilmasdim. Baribir o'z fikringizda qat'iy qolgansiz. Fikrimda qat'iy qolganman, i men bo'laman deganman-da, oxirigacha qilganman. Yaxshi ham meni uydagilarim shunaqa tergab turishgan. Aytmoqchimanki, yosh tengqurlarimizni unaqa narsadan xafa bo'lish kerak emas. Doim to'g'ri qabul qilish kerak. Sababi u o'sishga, maqsad qo'yishga va kelajakka oldi intilishga va kelajakda ko'p narsalarga erishishga katta yordam beradi. Juda ham to'g'ri fikrlaringiz. Ozod, siz endi show biznes olamiga aynan blogger sifatida kirib keldingiz. O'zingizni o'sha komik videolaringiz bilan. O'zi asli mutaxassisligingiz yoki sohangiz nima? Aktyorlik. Aktyorlik. Sirkovoy kollejiga kirdim. Birinchi kurs bo'lganimda mana hozirgi kunda men ular meni ham prodyuserim, ham otam, ham ustozim Alisher Uzoqov. Ularni kurslariga yozildim. Ya'ni 6000 ta bola ular e'lon berishdi. Ya'ni Rano Shodiyeva, Dilnoza Kubayeva va Alisher Uzoqov e'lon berishdi. Ya'ni kim bizga kelgan anaqalar bolalarni ichidan tanlab olib, ularni biz o'qitamiz. O'zbek kino orqali bo'lgan. O'zbek kino orqali bo'lgan. O'qitamiz deyishgan. Keyin men borib o'tganman 6000 ta ichidan 10 ta odam tanlashgan, 10 tadan 6 tasini tanlab olishgan. O'sha kursda o'qiganman 3 yil va kollejda 3 yil. Shunaqa qilib o'qib o'rganib, keyin o'qituvchim, ya'ni ustozim va otam Turkiyaga ketdilar, Alisher Uzoqov. Orqalaridan uchib bordingiz? Yo'q, ular filmga ketdilar. Ha, filmga. Da, filmga ketdilar-da, u paytda to'g'risini aytaman, buni aytish kerak. Alisher Uzoqov yoqtirmasdilar, ya'ni internetda qanaqadir vlog olib borishimni. Oradan 8 oy o'tdi, menga qo'ng'iroq bo'ldi. Ozod, qattasan. Yuragim xalpirab ketdi. Ey xudoyim, ular O'zbekistonda, O'zbekiston nomeridan telefon qildi. Yo, ili Turkiyadanmikan, bilmayman. Ha, men shu yerdaman, ustoz, bu Mamutga kelgan. Men bilmayman, nima bo'pti, xo'p dedim. Qaltirab ketdim. Bilaman, hozir borsam urishadilar. Borsam, meni qilgan ishlarimni ko'rib senga gap yo'q dedilar. Shuto bilan rus tili ozgina qo'shib gapiraman, uzr. Sen kelajagim porloq deganlar. Harakatni boshlayver dedilar. Afsuski, men u paytda uzr ustoz, men boshqa davlatga ketishim kerak dedim. Ya'ni Amerikaga. Oilaviy sharoitimiz juda og'ir edi u paytda. Menga qarab ola dedilar. Agar ketadigan bo'lsang dedi, men bilmayman qay darajada qiynalayotganingni dedi. Agar ketadigan bo'lsang, men bilaman 5 yildan keyin qaytib kelasan, seni qon-qoningga singan san'at. 5 yildan keyin qaytib kelganingda meni ustoz dema dedilar. Men seni tanomayman dedilar. Jim turdim. Mayli 1 yil qiynal. 1 yil qiynalasan. Oyinga tushuntir, men tushuntiraman. 1 yil qiynal, afsuslanmaysan dedilar. Shu gapni bo'ldi dedim-da, o'ylab ketdim-da, uyga kirib
hamma narsa tayyor edi. Hujjat faqat bilet olsak bo'ldi dedi. Yo'q dedim. Juda qiyin ahvolda edik. Yo'q dedim. Oyim qaralladi. Nimaga dedilar? Men aytdim, "Oyjon, bu hayotda mayli ko'chada yoki da o'sha eng oddiy ish qili, o'shani gashtini, baxtini men bilay dedim. Ruxsat bering dedim. Ki oyim aytdi, "Bo'pti, o'zing bilasan." Ha, oradan 2 yarim yil o'tdi. Hammasi yaxshi. Afsuslanmadim. Ozodbek, nega yil qurram? İngiliz tilida, masalan bizda hozirda ko'rsatuvlarda biz adabiy tilda suhbat qilamiz. Ya'ni men sen kelyapti, ketyapti. Albatta. Masalan, parkovka so'zini ham bilishadi. Rus tilida adashmasam, bilmadim qaysi tilda. Lil so'zi ham ko'cha tilida, ingliz tilida little so'zidan olingan qisqartirmasi. Ya'ni yagona bitta kichkintoy degan. Biz ham shunday qilib olsak ekan. Lil omonavar. Lil omonavar. Yaxshi, yaxshi. Ozodbek bilan bir oyun o'ynamoqchimiz. TikTokda mashhur bo'lgan TikTok tarmoqlarida hozir kunda TikTok tarmoqlarida umuman ijtimoiy tarmoqlarda bu o'yin mashhur, kulgili o'yin. Bizga kerak bo'ladi sham va har xil yeguliklar. Albatta, biz Ozodbek bilan o'sha tasvirga olishdan oldin kelishib oldik. Birgalikda o'ynaymiz. Bu hozirgina stol bizaga joy kerak. Ha, albatta, bu yerga o'ynasak ham bo'ladi, bu yerda qilsak ham bo'ladi. Umuman olganda bizni bir necha daqiqalardan keyin ko'rsangiz bo'ladi, guvoh bo'lsangiz bo'ladi. Ikkalamiz emas, uchalamiz ham, qizlar ham. Meni ham qo'shasizlarmi? Men hakam bo'lsam-chi? Yo'q, yo'q, o'tta hakamlik yo'q. O'zimizga o'zimiz, hamma ko'rib turadi, kim noto'g'ri, kim to'g'ri o'ynayapti. Bo'ldi, kelishdik. Undan oldin esa albatta reklamani ko'rishimiz kerak. Demak, bizda ajoyib o'yin pozitiv kayfiyatda boshladik. Hozir hurmatli o'rtoqlar, mana bu yerda shamlar bekorga turgani yo'q. Agarda sham uflaysiz, uflaganingizda yo ikkinchi, yo uchinchi, yo oxirgi shamga kelib o'chsa, qaysi sham oxiri bo'lib o'chsa, o'rtadagisi o'chib qolsa, o'chmasdan mana bu yerdagisi o'chsa, demak masjiddagisi. Qadrli do'stlar, ayni daqiqalarda Lil Xurramovdan masterclass. Ozodbek, hozir siz o'zingiz aytaylab bittasini o'chirib shirinlik yeyishingiz mumkinmi? Olma. Ya'ni men yarmini shirmasiz, u tarafdan chilaysiz. Mayli. Ketdik. Yaqinroq. Ha? Bor kuch bilan. What? Toqay, men u tarafga o'tib qolaman. Hech qachon chisnokka yarimtasini yemaydi, chunki chisnok unchagini bo'lsa. Mumkin. Toqay, olma katta. Endi to'xtang, Ozodbek. Bitta mayda 40 ga bo'lib yeyishgan vaqtda. Voy, bitta yomon taraflarini olar ekansiz. Bilib o'qimaganmisizlar? Bekordan bekor. Bir ishlaganmiz. Partnyor emasmiz. Bo'ldi, oling. Endi eshiting. Halol bo'lsin. Hamma. Hozir buni yeyishim mumkin. Lekin sizdan keyin keladigan suhbatdoshlarimiz bor. Siz suhbatdoshlarni qo'ying, men bilan olib borishingizchi. Bo'pti, mana yutqizdim deb o'ylashingiz mumkin, lekin yutqizmadim. Hali bor, hali bor. Xo'p. Yarmini sizga qoldirdim. Naqadar? Qalay? Yaxshimi, achiqqina? Man navbatim qo'ying. Qani? Mayli, menga ham. Aytdim ku, yarmi sizga deb. Ishonmadingiz, ishonmadingiz. Ozodbek, men ha yarmini yeyishim kerak. Albatta. Yo, men ham 40 mayizni. Mayiz bo'lingan. Mayizni 40 ga bo'lib yeyishga mana. Ya, ozgina yedingiz, men ko'proq yedim. Yana. Ozodbek hammasi. Qutildingiz ana, barakalla. Maza qildim. Olma. Oli. Olma. Oy. Chesnok shunaqa shirinligini endi bildim. Eng qizi. Oxirgisi. Sarimsoqdan keyin buni yeyish mazza ketar ekan. Hammasini yeb qo'ymay, qo'ying joyiga. Oh,
olma çıktı. Anne yani siz tam bile sarımsaktan ki olmanı tamı kanaka buluşunu. Mazali mi? Hop. Hani? Kettik. Bir tanesini uçurum. Demek. Bir şey olengiz şuradayken. Bitti yemeği ver. Bitteyiz. Yok, yok, yok. Yok, Azadbek. Nanay. Tadın, ben böldüm. Onların aman kursatuğunu, hürmeti ve itibarı için ihtiram ile ahri geçeyip koyun. Hani, bana. Kurup nikahda bir kalem. Hani, herkes onun, aha. Ya, tıkın nefes olmayın, berbat çok. Bar foydasız. Bar foydasız. Hamasın tıkın tıkın. Hayır, aman aman muhlisler için. Lekin suhbatdoshimizdan uzr so'raymiz. Keyingi suhbatdoshimizdan. Men sizga o'zim sizga shirin saqichilarimizdan beramiz. Bola. Lilning saqichilari siz bilan birga. Lil brendlari. Lil brendlari. Aha. Yaxshi, tellab ketdingiz. Suvlaringiz oqyapti. Olma yedi. Bo'ldi, shartimiz tugadi. Sizni tuzlab bering. Qo'rqam. Nimadan qo'rqasiz? Bu hammasi mayli. Bu sizga, bu shirinliklar sizga doim shunaqa shirin qiz bo'lib yuring. Rahmat. Mana shunisi adolatdan bo'ldi. O'yinni eng yoqqan joyi shu bo'ldi. Qoyil. Afarin. Kayfiyatlarimiz ko'tarildi. Eng asosiy. Sizga sovg'a berishimiz kerak edi. Afsuski bu sovg'a yo'q. Mana shu sarimsoqni beramiz. Bu yana sizga. Yaqin o'rtada sarimsoqni ko'rmasam kerak endi. Kelinglar, endi o'tirib olamiz. Keyingi mehmon kelayotganda bularning ismlarini sarimsoq bek janoblari deb tanishtirishimiz mumkin. Albatta, sizni ham xuddi shunday chaqirsak bo'ladi. Chunki yo, men bitta edim. Ozodbek, tashrif uchun sizga katta rahmat. Juda ham mazmunli suhbat bo'ldi. Kayfiyatimiz yana ham ko'tarildi. Nafaqat bizniki, balki tomosha qilib turgan mana shu yurtdoshlarimiz ham ertalabdan siz bilan birgalikda mazza qilib tabassum qilishdi. Oxirida bekordan bekor yutqizib berganim yo'q. Sababi sizni muxlislaringiz yetarlicha xafa bo'lishmasin dedim. Yo, xafa bo'lishmaydi. Chesnokda xudodan ko'rib. Albatta, tashrif uchun xursandmiz. Rahmat. Juda ham samimiy suhbat bo'ldi. Yurtdoshlarimizga umuman sizning muxlislaringizga tilaklaringiz, niyatlaringiz bo'lsa, bemalol. Omon-omon ko'rsatuvni muxlislari va meni kuzatuvchi insonlarga hammangizga omad, hech qachon charchamanglar, hech qachon kasal bo'lmanglar. Asosiysi yaxshi niyat, xolis harakat va hayotga bo'lgan sevgi hech qachon sizlarni tark etmasin. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Ertalabdan mol qo'ylarga qarab, echkilarning sutini qaynatib, ichib, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Rahmat sizga tashrif uchun yana bir bora va ulkan zafarlar tilab qolamiz. Rahmat sizlarga.